Bu yılda manımca gender tengligini alakası yok. Sebabı çora Kur'an boyuna nispeten körülüyor. Evet. Gender tengligi bu ayollarga nispeten iş. Endi holatga qaytadigan bo'lsak, birinchi navbatda manimcha Sanamjon jurnalistga murojaat qilgan bo'lishi kerak. Meni erim, turmush o'rtog'im yillar davomida azob berib, mana shunaqa ish qilib kelyapti, menga kun bermayapti deb chiqqan bo'lishi kerak. Shu nozik masala bo'lgandan keyin hamma shuna qiziqadi. Blogerlar aytchaqim, shu hamma qiziqadigan mavzu bo'lgandan keyin sizlar shuni yaratishga urg'u beradi-da. Blogerlarning aybi yo'q deb o'ylayman. Jamiyatning o'zining muammosi, umumiy bir kompleks muammo deb o'ylayman buni. Men aybni blogerlarga to'nkaganim yo'q. Men aytmoqchi bo'lganim, jamoatchilik nazoratidan kelib chiqqan holatda oilaviy nizolarga barham berish barcha birdek mas'ul. Sababi blogerlarga noto'g'ri sarlavha bilan yoritsa, ushbu maqolani yoki oilaga noto'g'ri talqin qilsa, bu oilaga ham zarar yetkazadi, jamiyatga ham, ya'ni bizni O'zbekistonni, nafaqat O'zbekistonliklar jamoatchilik nazoratida fikrimiz shu oilaviy muammoni, ya'ni er-xotinning o'rtasidagi bo'layotgan muammoni yoritish bu umuman noto'g'ri deb o'ylaymiz. Chunki agar erni xotini yoki xotinni erga qilgan bir yomonlik ishi bo'lsa, buni huquqni muhofaza qiluvchi organlarni o'zi chiroyli qilib, hal qilib, qonuniy qilib bersa, bu hammamiz uchun yaxshi deb o'ylayman. Xo'p, tushunarli. Qarang, birinchi navbatda ayb barchamizda o'zimizda aslida. Biz, ya'ni qonunlarni o'rganmadik. Hech bo'lmaganda har bir O'zbekiston Respublikasi fuqarosi konstitutsiyani bilishi kerak. Qarang, to'y qilyapmiz. Bolalarni 20 yoshga yetmasdan turib biz uylantiryapmiz. Kimdir turmushga beryapmiz, u paytda mahalladan so'ramayapmiz. Keyin bularni to'yini qilib bo'lgandan keyin, oradan bir yil o'tgandan keyin kelishmovchilik kelib chiqsa, mahallani ayblayapmiz. Lekin biz boshida unga e'tibor bermadik. Biz nima qildik? Yillar davomida serial ko'rdik, turk serial ko'rdik, koreya serial ko'rdik, o'zimizga qiziqmadik. Ya'ni insonning hayoti musulmonniki Qur'on bilan bag'ishlangan bo'lsa, bu respublikada konstitutsiya bor. Shu konstitutsiyaga amal qilib har bir fuqaro o'sha yosh nisbatini, keyin insonning o'zining haq-huquqlarini to'g'ri tushuntirib anglatganida farzandlarga, men o'ylaymanki, mahallani ham aralashish kerak yo'q, huquq organlarini ham aralashish kerak yo'q, har bir oila o'zini yo'lini topib ketgan bo'lar, mening fikrim shu. Siyamiz umumiy mana shu trening mavzusidan kelib chiqqan holda bitta case asosida talk show zapsi qilamiz. Nima deydi? O'yin tarzida, yana ham o'sha interfaol bo'lishga harakat qilamiz birgalikda. Men o'sha talk showda vedushiysman, sizlar ishtirokchisizlar. To'rtta guruhga bo'linamiz. Bo'linishimiz ham uslubiy bo'ladi. Men bo'lganimizdan keyin mavzuni aytaman. Ko'rsatuvning mavzusini aytaman. O'sha mavzu bo'yicha har bitta guruh o'zining fikrlarini bildiradi va kerak bo'lsa o'zining fikrlarini himoya qilish kerak bo'ladi. To'rtta guruh bor bizda. Birinchisi bu jurnalistlar, ikkinchisi blogerlar, uchinchisi jamoatchilik vakillari va to'rtinchi guruh bu sudyalar. Hozir qanday qilib ajralamiz o'sha to'rtta guruhga? Mana bu stolga kelamiz, bittadan karta olamiz. Mana misol uchun men ma'lumot oldim. Bu jamoatchilik vakillari degan belgi. Buni oldingizmi? Demak, siz jamoatchilik vakilisiz. Bu yerda nima deydi? Uslovni. Hozircha shunaqa rolga kiramiz. Misol uchun sudyalarimiz hattoki bloger bo'lib qolishlari mumkin yoki aksincha jurnalistlarimiz sudyani o'rinda o'tirib qolishlari mumkin. To'rtta guruhga bo'linib olamiz. Keyin men o'yin shartlarini tushuntiraman. Ketdiga kelinglar. Bitta-bittadan olamiz. Kelinglar. Sudyalarimizni chaqiramiz. Qoz aka, kelinglar. Marhamat. Hamkasblar, jurnalistlar kelinglar. Tortinmaymiz. Havada yetmeyi kalsa ben aytaman keyin. Herkes bitta bittadan çıkar. He, hamma bittadan olish kerak. Bittadan olamiz, tortinmaymiz. Tortinmaymiz, davay. Yetmeyi kalsa menga aytasizlar. Kimga yetmeyi kalsa, buni aytasizlar. Bittadan olamiz faqat. Alamiz, sherigina. Olinglar. Juda yaxshi. Juda yaxshi. Endichi komfort zonadan chiqamiz o'rtoqlar. Men 4 ta joyga 4 ta belgini qo'yaman. Misol uchun mana bu turgan joy, mana bu qog'oz turgan joy bu sudyalarning joyi bo'ladi. Sudya mana shu qog'ozni olganlar hammasi sudyalarning yoniga o'tadi. Ya'ni mana bu qatorda.
Uslan ben itilik bana. Suriye, kalkras bana Suriye'de, Suriye'de alıştı. Suriye'de. Yollar ki, eğer kimde şuna kovaz var ya, yani, hayır, kimde var? Suriye'de kovazlar var mı? Evet, Serdar. Siz bu var mı? Ben sizde cam açtım. Kimde Suriye var ya? Ya fikirim. Cüneyi aç. Sen, sizde cam açtık ya. Her güzel oldu da demek cam açtık vakillerle yıldırdı. Kimde var şuna kapıyordu? Kursu var. Oturuyor şu an. Kapır zorundan çıkarmış ortalığa. Ama cahaya uzgartırlar. Ki yana kayıt olur mısın siz sedeki? Hazırcı uzgartırlarmış. Tak, kimgisi? Bu jurnalistler. Tak, bir de baktık, bir de... Jurnalistler bir akı kere yapabildim. Jurnalistler bir adı. Tak, bloggerler kayıt uzarmış. Bloggerler davet bir adı uzarmış. Kimde bana şu bir bir olsa bloggerler ki? Ben kalkarsın bana. Ana tortta grupka bo'lindik. Ha, sudda yaqin o'tiramiz. Sudda yaqin o'tiramiz. Azamat? Ha, bo'lmasa birga ishlaymiz. Tamam. Yo'q. Bu jurnalistlarni burchagi. Bunda yaxshi. Tak. Hamma o'zim joy topdimi? Bu qadar. Tak, demak, yana bir marta takrorlaymiz. Bir yerde cemaatçilik vakilleri oturuştu. Studiyamız bu burçakide. Studiyamız bu burçakide ise bloggerler oturuştu. Bir yerde demek studiyalarımız oturuştu ve bir yerde demek bizi halkas jurnalistler oturuştu. Ana bu studiyamız burçakide. Yine de karayla kez düşündüremem. Bula hepsi uslu olmuyor elbette. Yakında Mart ayda değilik. Fıtrak şahsında bitta voqea ko'rildi. Juda katta shov-shuvga sabab bo'ldi. Bu hafta nafaqat Xorazmda, balki butun O'zbekistonda va chet el matbuotida ham ancha shov-shuvli materiallar yozildi. Gap shundaki, bu sud jarayonida gender masalasiga taalluqli ish ko'rib chiqildi, ya'ni oiladagi gender masalasi. Misol uchun, uning ichida hamma narsa bor, afsuski. O'sha domashniy nasiliya bor, qo'l ko'tarish bor. Ağzaki uruş var ve hemen narsa bar içinde hullas. Şimdi kahramanlar, koştunak içinde kahramanlar bu Kur'an boyu bilen Saran Can'ın takdiri hakkıda yap git yaptı. Yani demek Kur'an boyu eri ve rafikası Saran Can'ın işi görüp çıkıldı. Gel şundaki Saran Can yıllar devam eder ortalığa, yıllar devam eder. Kur'an boyu tamamen şu demaşlı nasilege uçurup geldi. Mesela her daim yıldan tayak yiyen, sokunç yiyişken ve hakaza. Ve halenki onlarda hazırlık kurduğunda torta bir işte farzandı var. Kur'an Bey bunlar da hepsini rad etedi. Ben dedi, hatırım bile yaş korup yiyen ve hakaza. Her daim dedi, irteklerde bu düşünün bile değil. Aldın, ne ben dedi, kız bala bile, oğul bala yaş korşadı ki, yaxshi niyatlar bilan turmush qurishadi va afsuski ba'zi holatlarda o'sha nima deydi ayolni hurmat qilishmaydi yoki aksincha masalan erkakni masalan nima deydi hurmati joyiga qo'ymaydi va hokazo. Bir tomondan o'ylab qaraganda bu oddiy holatga o'xshaydi biz o'zimiz uchun. Chunki nima deydi domashniy nasiliya yoki umuman gender muammosi biz uchun yangilik emas. Nima uchun bu narsa ancha muncha shov-shuvga sabab bo'ldi? Sabab shundaki, bu ish jarayonidagi o'sha ko'rib chiqilgan jarayonni yakunida odamlar kutgan, jurnalistlar, bloggerlar umuman jamoatchilik kutgan narsani sudyalar bera olmadi. Ya'ni Quronboyga qat'iy qanaqadir jazo chorasi ko'rilmadi. Masalan, o'sha ozodlikdan mahrum qilish deymiz, mutaxassislarimiz yaxshi tushunishadi, qamoqqa olish chorasi ko'rilmadi va umuman natijada unga qanaqadir yengil chora ko'rildi, shu bilan ish yopdi bo'lib ketdi. Lekin afsuski, jamoatchilik orasida, jurnalistlar va bloggerlar orasida hali ham anglashilmovchilik bor. Nimaga shunday bo'ldi? Sababi nima deb odamlar o'ziga shunaqa savol berishyapti va bu savolni biz bugungi talk show'imizni boshlashdan oldin men aynan huquqshunoslarga murojaat qilmoqchiman. Nimaga? Chunki juda ko'p savollar aholimiz tomonidan ham, jurnalistlar, hamkasblarimiz tomonidan sudyalarga savol bo'lyapti-da, ochiq qolyapti. Ko'p narsalar bo'yicha, masalan, sudyalar o'z vaqtida balki press-konferensiya o'tkazishlari kerak edi, jurnalistlar bilan uchrashuv o'tkazib, misol uchun
unga tushuntirish berish kerak edi. Nimaga aynan shunday xulosaga kelindi degan ma'noda. O'shaning uchun birinchi so'zni biz hurmatli sudyalarimizga bersak-da, keyin bu yerga masalan studiyamizga, talk show'imizga taklif tashrif buyurgan jamoatchilik vakillari, mana bloggerlar va jurnalistlarga navbati bilan so'zlarni bersak. Xushroslarimizdan bo'lmasam, gapir boshlaymiz. Marhamat, kim gapiradi birinchi? Yangi huquqshunosimiz, marhamat. Nima deb baholaysiz mana shu bo'lib o'tgan voqealarni? Bemalol, men mikrofonni ushlab turaman. O'tirib gaplashamiz, marhamat. Va eslatib o'taman, talk show'imiz jonli efirda uzatilyapti. Butun dunyo ko'ryapti, chunki juda shovshuvga, katta shovshuvlarga bu sabab bo'lgan bir voqeani ko'rib chiqdingiz. Marhamat. Bu yerdagi shu vaziyat yuzasidan shu jabrlanuvchi ayolimizni o'zini shikoyat qilayotgan qaytarib olganligi, erini qattiq pushaymonligi, shu farzandlari o'rtada shu 4 nafar farzandi borligi uchun ham shu oila boshlig'ini qattiq pushaymonligi, shu turmush o'rtog'ini o'sha sud hay'atidan iltimos qilgani ayol kishining o'sha hissiyotlari, boshqarmaydi shu dugonalari, boshqalarini ta'sirida o'sha arizani ko'rsatmalarni bo'rttirib berganligi yuzasidan bu nisbatan o'sha yengil chora ko'rilishiga, shu oilani keyingi bolalarni ham o'ylab, taqdirni o'ylab bitta oilani ajrimdan olib qolish maqsadida ham yengilroq chora ko'rildi. Xo'p, rahmat. Mana sudyalarimizni oldin aytilmagan gapini eshitdik. Masalan, Saramjon o'zini arizasini qaytarib oldi. Vaholanki bizni sharoitimizda juda ko'p bo'ladi bunaqa holatlar, chunki ajrimlarni qisqartirish bo'yicha ishlar bilan hamma shug'ullanadi, to'g'rimi? Hamma ishxonalar, davlat idoralari, mahallalar va hokazo tashkilotlar shug'ullanib keladi. Hattoki, misol uchun, balkim Saramjonning arizasini qaytarib olganiga ham balkim tashqaridan jamoatchilik tomonidan yoki qo'shnilari, qarindoshlari tomonidan unga bosim o'tkazilgan bo'lishi mumkin. Jamoatchilik nima deb o'ylaydi bu haqda? Marhamat. Demak, bu yerda hozirgi oila masalasida gender tenglikdan asosiy nimasi ustun jihati, masalan, ayol kishini erkak tomonidan qiynalishiga, zo'ravonligiga barcha ayollar qarshi bo'ladi va albatta erkakni himoya qilayotgan blogerlar bo'lsin, jurnalistlar bo'lsin yoki bo'lmasam sud qarorlari bo'lsin, bu narsadan norozichilik kelib chiqishini sababi jamoatchilik fikrida kelgusida agarda bu narsa bosdi bo'lsa, keyin yanada ayollarga nisbatan zo'ravonlik yana davom etadi. Biz yana o'sha uy nimasida haqqimizni nima bo'lmasdan hal qilinmaganligi uchun, nohaqlikni isbotlab bo'lmaganligi uchun ayollar yana xo'rlanishda davom etadi. O'z uying, o'lan to'shaging, oila yoki bo'lmasa men qarindosh urug' uyat, endi bu narsa sudga chiqsa, jamoatchilikka tarqab ketsa uyat bu narsa. Arizangni qaytarib ol. Qarindosh urug'ni ichida bunaqa bizni oilamizda, avlodimizda bo'lmagan. Sen bu ishni qilmagin deb pazik o'tkaziladi albatta. Endi mahalladan shuning uchun. Xo'p. Bitta fikringizni davom ettiring, tugatib qo'ying. Xo'p. Savolim bor edi sizga. Siz jamoatchilik vakili sifatida albatta kuzatib borgansiz. Bevosita emas, masalan, jurnalistlar, blogerlar yozdi bu narsani. Ularni faoliyatiga qanday baho berasiz? Jurnalistlar va blogerlar bu narsaga jurnalistlar o'zining vakolati doirasida qaraydi. Blogerlar to'g'risini aytsam, endi har taraflama yondashiladi. Bu eng ko'pchilik nima deydi? Ko'paytirish maqsadida ham noto'g'ri sarlavha bilan blogerlar tayyor bo'lib turganda sizlarga gap kelyapti. Oiladagi bo'lib turgan janjalni umuman noto'g'ri talqin qilish mumkin. Umuman boshqa narsani ko'rsatib berish va sarlavhani shunaqa ko'rsatib jamoatchilikni jalb qilib, unga nisbatan oilada yanada u ostin-ustun bo'lib ketadi. Sababi bu blogerlarning faoliyati noto'g'ri talqin qilinganligi ostida bu kelishmovchiliklar kelib chiqadi. Demak, qarang, jamoatchilik harakat qilyapti oilani saqlab qolishga. Sudya ham masalan bo'lgan sharoitni tushuntirib beryapti. Lekin blogerlarimizda ayb bo'lib qolayotganga o'xshayapti-da hozir sizni fikrlaringiz agar to'g'ri tushungan bo'lsam. Ya'ni o'sha sensatsiya ketidan quvib, podpischik yig'ish ketidan quvib, misol uchun o'sha oilani saqlab qolish o'rniga ular xalaqit beryapti bu jarayonga. Bo'lmasam so'zni blogerlarga beramiz, marhamat. Nima deysizlar?
Merhaba. Menimce bir yerde bloggerlerden gap yok, studiyelerden gap yok, cemaatçilikten gap yok. Çünkü bizim kanunlarımızda hazırki günde gender tengliği meselesinde yani pişip yetilmeyen, ahırını yetmeyen nazik cihetle köp. Eğer en kette çara görgende de buna ahır ceza verişin ilacı yok. Çünkü biz yani kanunlarımızda buna nispeten cereyme var. Başka cereymeden ara yakında ceza yok bundan. Mükemmel bir işlenmez bu. Bu tarafta yani kanunumuzu boş tarafları köp de bu liman. Kaptı ceza bilgilenmeyen kanunçılıkta. Şunarlı, özünüz bu mazunu boş tarafındayız. Hürmetli blogger. Yani bloggerler fikri göre hürmetli hukukşunaslı. Elçi yaptı ki kanunçılıkta uzun hala boş. Toluk şekillenmeyen bir iş yaptı. Yani gender tehlikeli meselesi. Gender, aynen gender tehlikeli meselesi hakkında kötü yapmış. Şu mesele bu içe boş. Şekillenmeyen o boş hali, hukuki tizim hali yakışı şekillenmeyen bir iş yaptı. Mütehassis sıfatıydı. Sizler mi de böyleyseniz? Hayır. Hukukşunaslardan kim yapıradı? Tartın mıyız? Merhamet. Hanoz bo'lgan zaytlar faqat jarima edi. U faqat ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksga asosan, agar u so'kadigan bo'lsa, turmush o'rtog'ini unda to'g'ri ma'muriy bo'lishi mumkin. Lekin jinoyat kodeksida qiynoqqa solish degan bo'ldi. Qiynoqqa solish muntazam ravishda shu turmush o'rtog'ini urib to'postab, unga qiynoq solib kelsa, ravishda asosida biz 2-chi modda yana qiynoqqa solish bilan javobgarlik tortiladi. Agar urgan paytda unga nisbatan o'rtacha og'ir tan jarohati yetkazib qo'yishi mumkin. Bunday holatda ozod tomonidan jazolar tayinlanishi mumkin. Bunu bulacağımız etken bu içe, gender tekniği bu içe indi. Aynı şey, gender tekniği bu içe cevapkarlık yok. Lekin, her bir tutmuş otağı bulan başka şahsında uygenlik bu içe cevapkarlık bilgilenir. Azatta bakan cezası yemeği, azat çekilirken ben ceza var. Demek o şey, hiç kim kanı, hemen kanı aldığında bir kıldır yapsız. Mesela bloggerla yetiyatken o şey, gender tekniği meselesi bizde kanunçlukta yakışı koplap alınma gendiğen fikirde siz kollap patlamıyorsunuz. Epizodlarga qarab demek hamma qilingan jinoyat u jazosiz qolmaydi. Jurnalistlarga yuzlanmoqchi edik, masalan, yoritish masalasi haqida. Mana jamoatchilik aytdi, blogerlarga shoshma-shoshalik bilan yoritadi, sifatsiz yoritadi, o'ziga podpischik yig'adi deyapti. Jurnalistlar qanday yoritdi bu mavzuni? Endi hozir bu yerda menimcha gender tengligining aloqasi yo'q, sababi chora Quronboyga nisbatan ko'rilyapti. Gender tengligi bu ayollarga nisbatan ish. Endi holatga qaytadigan bo'lsak, birinchi navbatda menimcha Sanamjon jurnalistga murojaat qilgan bo'lishi kerak. Meni erim, turmush o'rtog'im yillar davomida azob berib, mana shunaqa ish qilib kelyapti, menga kun bermayapti deb chiqqan bo'lishi kerak. U jurnalist tushiga kirmaydi bo'lmasa. Jurnalist shu holatlardan keyin qani endi buni eriga qanaqa jazo ko'rarkan deb sud jarayoniga aralashgan bo'lishi mumkin. Lekin bir narsani unutmasligimiz kerak, jazo muqarrar. Jazo muqarrar bo'lgandan keyin siz aytib o'tyapsiz yillar davomida. Ya'ni uni mutassil yillar davomida azob berib kelyapti. Bu qasd bor. Ya'ni xotiniga nisbatan qasd bor. Bu to'laqonli durushning oila hisoblanmaydi. Shuning uchun bu holatda men o'ylaymanki, eriga nisbatan baribir jazo chorasi ko'rilish kerak edi. Yengil jazo bo'lsin, og'ir bo'lsin, harakatdan kelib chiqib, pushaymonligini inobatga olib turib, yengil jazo turib belgilanishi kerak edi va jurnalist buni yoritib, xalqqa ko'rsatib berish kerak ediki, kelgusida erkaklar xotinlaringizni mana shunaqa azoblamanglar, jazoga tortilasizlar degan maqsadda aralashgan bo'lishi mumkin jurnalist. Demak, jurnalistlar ham qandaydir bir professional nuqtai nazardan bu mavzuni yoritmagan bo'lishlari mumkin degan ehtimolli bir tushunchani beryapsiz, to'g'rimi? To'g'ri, endi jurnalist sud jarayonining ichiga kirmasdan yoritgan bo'lishi mumkin, lekin jurnalistning maqsadi haqiqatni, ochiqlikni ko'rsatib berish. Xo'p, rahmat. Jurnalistimiz gapirgan gaplardan undan oldingi jurnallardan bitta gap chiqib kelyaptiki, bizda gender degan tushuncha haqida gap ketganda, ko'proq ayollarni tushunamiz va ayollar tengligi. Va holanki gender degani bu ikkita jinsga ham tegishli. To'g'rimi? Huquqshunoslarimiz qanday izoh berishadi? Mana shu shakllanib qolayotgan gender haqida, gender tushunchasi haqida jamiyatdagi nima deb o'ylaysizlar? Balki ba'zi holatlarda erkaklarni o'zlari, misol uchun, noilojlikdan qanaqadir shu jinoyatlarga qo'l urishayotgandir. Yoki umuman gender tushunchasini qanday qilib biz huquqshunos sifatida jamoatchilikka, blogerlarga, jurnalistlarga bu narsani kengroq tushuntirib berishimiz kerak emasmi? Nima deb o'ylaysizlar? Qani? Huquqshunoslardan gap eshitdik, marhamat. Endi gender tengligi deganda faqat buni ayollarda tushunmaslik kerak, sababi
gender bu genler tengligi aytqanızda iki cinsan birde bo'ladi. İki cinsin tengligi bu qonun jinoyat qonunchiligida ham yani her erkek basın, başka basın hemmesi kanun altında ten. Beraber ten cevap verildi. Şunları... Hop, hop, rahat fikrinizi düşündüm. Ben bitta savalım bloggerlagiydi. Mesela şu başıda açtık ki bloggerler kubrak uşa sensasiya ketidan kub bulunar sana yarıştı ve şunu düşünmesinden yarıştı. Ayklov bo'lsizlar adresingizga. O'sha ayklovga munosabat bilan bo'lmoqchilik. Juda ko'p. Faqat bitta yerning muammosi to'g'risida emas. Hamma mavzular ko'targanda kim yomon? Blogerlar yomon. To'g'rimi? Biz o'shanga o'rganib qolgan. Chunki bloger har doim tekstida xato yozadi deymiz. Bloger jurnalistikani bitirmagan diplomi yo'q deymiz. Lekin kechirasizlar, ular qandaydir bir baro o'zini o'rnini topa olayotgani yo'qmi? O'sha ma'noda oldin ularga so'z beraylik. Yaxshi ishlaydigan bor, hozir kelamiz. Qani, marhamat. Tak blogerlarga qo'yilayotgan ayblovlar nima desiz? Endi blogerlar to'g'ri. Ko'pchilik blogerlar shov-shuvli sarlavha qo'yishadi. Tak. Sal shov-shuvli sarlavhalarda u hamma ham unaqa qilmaydi. Buni xalqni o'sha ommani jalb qilish maqsadida qilishadi ko'pchilik nima? Bu sarlavha nima deydi? Menimcha lekin bizning fikrimizcha blogerlar ham bir hayotni o'zidan olib turibdi, ya'ni voqelikni. Shu hayotda bo'lib turgan voqelikni bar turibdi. Ular balki sal bo'rttirgan bo'lishi mumkin, lekin bo'rttirgan bilan baribir shu gender tengligi masalasida yana shu mavzuga qaytamiz. Bizani hali nozik taraflarimiz ko'p. Oddiy misol, endi adresini aytmayman, men singlim bir kursdoshi bor edi, ingliz tilini bitirgan qiz edi. Uni bir turmush avaldilar, tavsiya edi, o'qiman edi. Keyin bunu şu ortada atasam, ekesem ve pasam, ikisem ölüp gitti. Oh. Ölüp gitkenden ki, halaları üye ikerle aldı yani üyineden. Kim bu üysüz kaldı ki, yani giyip, buna ne yapalım etmeye karardı yani kızına uğradı, başka derdi, başka derdi. Oysa ahiri özene iki balası bile şavata taşıp öldü o. Şavata yapar taşardı, sonra çok tıkışlı günü fevral ayında öldü. Lekin mesela şunun için hiç alizam gelip düşmeyen, başka etmeyen, o giyip hiç cezası kaldı yani. Başka da ülendi, başka etti, bu hayatını ötüp gitti, şimdi iki ortada iki ferzent bile ne ölüp gitti. Bizlerde şu nazik mesele bu anlayın ki, hemen şuna kızıkadı. Blogerler açacakım, şu hemen kızıkadı o mevzu bu anlayın ki, sen şunu yaratışa urgu beredden, blogerlerin ebi yok da boyunca, cemiyetin üzeri muamması, umumi bir kompleks muamada boyunca bunu. Hop, şuna öyle rahmet. Demek ayıp blogerlerden nasıl iş yaptı? Marhamat. Ben de hamma aybni blogerlarga to'nkaganim yok. Men aytmoqchi bo'lganim, jamoatchilik nazoratidan kelib chiqqan holatda oilaviy nizolarga barham berish barcha birdek mas'ul. Sababi blogerlarga noto'g'ri sarlavha bilan yoritsa, ushbu maqolani yoki oilaga noto'g'ri talqin qilsa, bu oilaga ham zarar yetkazadi, jamiyatga ham. Ya'ni bizda O'zbekistonni nafaqat o'zbekistonliklar, balki chet eldagi boshqa bir vakillar ham tomosha qilishadi, ko'rishadi. Va keyin biz haqimizda o'zbekistonliklar haqida faqat muammo, faqat er-xotin urushi yoki bo'lmasam erkak ayolni xo'rlashi, zo'rlashi, shunaqa nimalarda tarqalib ketmasligi uchun iloji boricha blogerlarga sarlavhani to'g'ri talqin qilib, oilaviy nizolarga aralashganda juda ham ehtiyotkorona yondashish kerak. Sababi mana shunday noqulay, noto'g'ri narsalarni oldi olingan bo'ladi. Blogerlarda aybi yo'q, to'g'ri yaxshi ishlaydigan, jamiyatga kerakli blogerlar bor. Juda ham ko'p muammolarni hal qilayotgan blogerlar bor. Qanchadan nochor oilalarga uy solib berayotgan blogerlar bor. Mana shu blogerlarga jamoatchilikdagi o'sha aholilar kimga murojaat qilishdi? Qaysi bloger haqiqatdan yaxshi ishlayapti, faoliyatini yaxshi yo'lga qo'yib olgan? O'shani aniqlab, o'shani farqlab, ko'chada faqatgina insonlar yig'ish bilan band bo'lib, noto'g'ri sarlavha qo'yadigan blogerlarga emas, foydasi tegadigan, jamiyatga har taraflama to'g'ri yondashadigan blogerlarga murojaat qilsa, mana shu narsa noto'g'ri talqin qilinmaydi va muammo hal bo'ladi. Tushunarli. Nargizaning gapidan bitta fikr uyg'onyapti-da, agar qarshi bo'lmasanglar, men ham o'zim o'sha xulosam bermoqchi edim. Ya'ni aytmoqchiki, Nargiza mana shunday voqealarni yoritilishi, bir tomonlama yoritilishi ayniqsa bizi jamiyatni obro'siga obro' qo'shmaydi demoqchi. To'g'ri tushungan bo'lsam. Va qolaversa bu kabi o'sha O'zbekistonda
gender tengsizligi bilan bog'liq. Har xil masalan, mishmishlarning ko'payishi, ommaviy axborot vositalarida keng yoritilishi O'zbekistonning reputatsiyasiga, imijiga salbiy ta'sir qilishi mumkin degan xulosaga olib kelishi mumkin-da. Xo'sh, bu narsalarni takrorlanmasligi uchun nima qilsak bo'ladi? Jurnalistlar, professional jurnalistlarga bir murojaat qilaylik, nima qilsak bo'ladi? O'zbekistonda birdaniga bu muammo hal bo'lib qolmaydi. Hoz kelamiz, jurnalistlardan so'raylikchi. Nima deb o'ylaysizlar, qani? Marhamat. O'zim ushlab turaman. Endi matbuot, ommaviy axborot vositalari vazifasini keladigan bo'lsak, bu holatda bizani birinchi jurnalistlarning birinchi vazifasi jamiyatni axborotga bo'lgan ehtiyojini qondirish hisoblanadi. Bu gender tengsizlik masalalari, oilaviy zo'ravonlik, bu shunaqa shunga o'xshash sud mahkamalari bu bizning milliy mentalitetimizga yot deb aytilib, yashirib kelingan shu paytgacha oshkor qilinmagan. Bu ish o'zi odatda sudga yetib borishini o'zi bu bir olamshumul narsa O'zbekiston uchun kamdan-kam holat. Odatda bu narsalar shu mahalla, oila nimasida hal qilinadigan masala. Lekin matbuotda ham bu narsalar yoritilmagan. O'zbekistonda go'yoki bunaqa narsa yo'q, oilaviy zo'ravonlik bo'lmagan degan ma'noda. Lekin bor bunaqa narsa. Tarixan ham bo'lgan, hozir ham bor. Shuning uchun jurnalistlarning bu sohadagi vazifasi mana shu jarayonlarni, muammolarni, janjallarni yoritish. Bu sudni qanday qaror chiqarishidan qat'iy nazar. U Quronboy Oqlon yengil jazo beradimi yoki umuman berilmaydi, buni ahamiyati yo'q. Xalq, jamiyat bilishi kerak. Mana shunday oilaviy zo'ravonlik masalalari bor. Bu ish mana sudgacha yetib keldi. Bu sudda muhokama qilindi, razbor qilindi. Qandaydir bir yengil bo'lsa ham bir qandaydir bir hukm chiqarildi. Xalq shuni bilishi kerak. Bormi jamiyat uchun foydali narsa hisoblanadi? Xo'p, rahmat kattakon. Jamoatchiligimizga yana qaytamiz. Demak, jurnalistlarni umuman professional jurnalistikani vazifasi haqida gap eshitdik. Sizlarda qandaydir fikrlar bormi yana? Sizdami, marhamat. Jamoatchilik nazoratida fikrimiz kerak emas. Kerak emas ekan. Jamoatchilik nazoratida fikrimiz shu oilaviy muammoni, ya'ni er-xotinning o'rtasidagi bo'layotgan muammoni yoritish bu umuman noto'g'ri deb o'ylaymiz. Chunki agar erni xotini yoki xotinni erga qilgan bir yomonlik ishi bo'lsa, buni huquqni muhofaza qiluvchi organlarni o'zi chiroyli qilib, hal qilib, qonuniy qilib bersa, bu hammamiz uchun yaxshi deb o'ylayman. Xo'p, tushunarli. Qarang, gap o'zi nima deydi? Men o'ylagandim, sizlar hozir urushib ketasizlar deb. Sizlar urushib ketmayapsizlar. Bu yaxshi. Hammani, demak, bu masala o'ylantirayotgan mavzu ekan, gapni ochig'i. Men ataylab sizlarni 4 guruhga bo'ldim. Hozir qanaqadir bir bo'ylarga nima katta-katta tosh otishni boshlaysizlar desam, hamma shu mavzu haqida, demak, qayg'uryapti. Bu yaxshi emas degan mavzu ma'no kelib chiqyapti-da. Xo'sh, shunday ekan, mana shunday voqealarni bo'lmasligi uchun nima qilishimiz kerak? Xo'p, mana ertaga yana Quronboyga o'xshagan odam chiqadi, yana o'sha oilaviy uyda zo'ravonlik qiladi, Sanamjonga o'xshagan odam kelin yillar davomida chidab keladi va bunga jamoatchilik ko'z yumadi, olib chiqmaydi, jurnalistlar yoritmaydi, sudyalar ham o'zini ishini biladi, agar murojaat bo'lsa bular ko'rib chiqadi, blogerlar albatta agar ular Sanamjonning bir dugonasiga aytmaguncha, kimgadir yorilmaguncha blogerlar ham hech baloni bilmaydi. Xo'sh, bu voqealar umuman bo'lmasligi uchun yoki nisbatan kamayish uchun nima qilsak bo'ladi birgalikda? Qani? Kim gapiradi? Marhamat. Birinchi navbatda oilaviy zo'ravonlikdan jabrlanadigan ayollarga yordam ko'rsatish qandaydir bir markazlari, call markazlari tashkil qilish kerak. Ayollar uyda eridan tayoq yeb, eridan jabrlanib, yolg'iz qolib ketmasligi kerak. Xuddi mana bu kishi aytgan ikki balasi bilan shovatga tashlagandek. U chunki u tupikka kirib qolgan ayol. U hech qanday real voqeada? U hech qanday yechim topolmay qolgan. Odam tupikka kirib qolganda qo'ldan har narsa keladi. Shovat ko'pirdan ham tashiydi, 9 etajdan ham tashiydi. Mana shunday holatda chiqib ketadigan yo'llarni o'rgatuvchi bir nimalar qilish kerak. Misol uchun aytaman. Misol uchun internetda agar "Как себя убить?" o'zingni qanday o'ldirish mumkin deb poisk berilsa, berib ko'ringlar. Shunaqa saytlarning ro'yxati chiqadi. Birinchisida
nimaga o'zingni o'ldirmoqchisan? Bundan ham boshqa hayot go'zal shu ma'nodagi odamning fikrini o'zgartirishga qaratilgan. Agar yordam kerak bo'lsa, mana bu telefonga qo'ng'iroq qil. Agar psixolog bor, sen yolg'iz emassan degan ma'nodagi saytlar kelib nimasi chiqadi. Internetda real narsa. Agar shunaqa poisk berib ko'rsangizlar, chunki o'zini o'ldirmoqchi bo'lgan odam tupikka kirib qolgan, u izlayapti. Qanday qilib o'zimni o'ldirsam bo'ladi? Internetdan izlayapti. Shu paytda internet unga bir yengil nima bir shu holatdan chiqib ketish yo'lini ko'rsatyapti. Bizani ayollarimiz bilmaydi. Mahallada xotin-qizlar qo'mitasimi shunaqa qilib odamlarga, hatto maktabdan, buni maktabdan yo'lga qo'yish kerak. Qizlar agar turmushga chiqqanda shunday zo'ravonlarga duch kelsang, mana mana shu telefonga qo'ng'iroq qil yoki mana shu psixologga uchrashishing kerak. Buni yetkazishing. Bu uyat emas, bu sharmandalik emas. Bu oddiy narsa, bu yaxshi narsa, bu har xil ko'ngilsizliklarni oldini oladi. Birinchi yo'nalish shundan ketish kerak. Xo'p, rahmat. Sizni fikringiz to'liq tushundim deb o'ylayman. Demak, qaysi ma'noda qizlarimizni, ayollarimizni o'zlarining huquqlarini bilmasligi natijasida ham bunaqa muammolarga nima deydi, duch kelayotganimiz va takrorlanayotganligi sabab bo'lishi mumkin. Ayollar o'z huquqlarini qay darajada bilishadi, qani? Sizni fikringiz. Jamoatchilik vakilisiz, ayol kishilar vakilisiz, qani? Marhamat. Men umumiy fikr bildirib o'tsam, hozir aytilyapti, kishilarni kelib chiqmasligini, kelib nima qilsak, shular kelib chiqmaydi. Tak. Aha, hozir bu masalada yoshlarni turmushga tayyorlik darajasi ham qaysidir ma'noda o'rganiladigan, umuman ko'rib chiqiladigan jarayon. Qizlar ko'radigan bo'lsak, maktabni bitirib ayni damlarda yoki kollejni bitirib turmush qurishyapti. Huquqi ongi yetishmaydi hali, urganligi masalan turmush o'rtog'i tomonidan kaltaklangandan keyin u qayerga murojaat qilishni bilmaydi. Onasini uyga kelsa tishingni tishingga qo'y degan nimani uqtiradi onasi, turmushi yaxshi bo'lsin, u bo'lmasin, bu bo'lmasin, gap so'z chiqmasin degan narsalar bo'ladi. Endi ularni huquqi ongini kollej, maktab davrlarida masalan zo'ravonlik qilinayotgan erga masalan shunday javobgarligi borligi haqida bilish kerak qizlar umuman. Turmushga tayyorlash asosan xo'p, yoshlarni. Xo'p, rahmat. Lekin jurnalistlarni ham, jamoatchilikni ham vakillarini gapida bitta narsa o'tdi, o'sha huquqiy savodxonlik yetishmayapti aholimizda. Ayniqsa qizlarimizda, ular turmushga tayyor emas deyishyapti. Marhamat. Hozir qizlarimizga bering, keyin sizga o'tamiz. Demak, boya jamoatchilik nazorati aybdor deb aytib o'tdingiz. Savolingizga javob bersam, jamoatchilik nazorati har bitta nazorat qilishga imkoniyat bo'lmasligi mumkin. Bu yerda bilasizmi, jamiyat oiladan boshlanadi. Oilani, har bitta oilani agarda o'rganilsa, mana shunday voqealar sodir bo'lmaydi. Aytmoqchimanki, oiladagi muhitni, oiladagi kelishmovchilikni, oiladagi janjal asl ildizi qayerdan kelib chiqayotganini muammoga barham berilsagina va albatta yon qo'shni, jon qo'shnilar yoki och qornim, tinch qulog'im, mag'ulada janjal bo'lyapti, aralashmayman, menga kerakmas bosh og'riq deydigan qo'shnilardan shu lavni kasriga mana shunday narsa ommaga tarqab ketadi. Jamoatchilik nazoratidan mahalladagi mahalla raislari oilani o'rganishlari shart va zarur. Bular telefonda, men shunaqa voqealarga ham duch keldim. Faqat telefonda siz yoshlar daftarida bormisiz, temir daftarida bormisiz? Bo'lmasam kirgizib qo'yaman. Mana shunday inson nima uchun o'tirgan joyida oilani o'rganmasdan turib yoshlar daftariga yoki temir daftariga kirgizish kerak. Oilani o'rganish kerak avvalambor. Oilani o'rgansagina barcha muammo barham topadi. Oiladagi notinch inson oilasida tinchi bo'lmagan inson jamiyatga hech qanday foyda keltira olmaydi. Uni ishda ham, ishda unumi bo'lmaydi. Shuni aytmoqchiman, oilani o'rganish kerak. Xo'p, qarang, men sizni o'zingiz fikringizni davom ettirib aytmoqchiman. Masalan, ko'pchilik o'sha huquqni bilmaydi. Ba'zilar aytdiki, huquqimizda huquqiy tomon yaxshi rivojlanmagan deyapti, lekin siz yana bir original fikrni aytyapsiz. Bu narsaga o'sha jamoatchilik nazoratini balki kuchaytirishimiz kerakdir. Oilani ichidagi narsalar bilishimiz kerak. Oilani bitta-bitta, har bitta oilani farzandigacha o'rganish kerak. Farzandni xulq-atvorigacha o'rganish kerak. Farzandni ichida qandaydir bir dard yotgan bo'lishi mumkin. Kelajakda jinoyatlar ham sodir bo'lmasligi uchun uni ruhiy holatini, har bitta holatini e'tibor bilan o'rganilsa, muammo kamayadi. Sudlarga ham ish qolmaydi. Sudlarga ham ish qolmaydi.
Xo'p, rahmat. Rahmat, marhamat, siz fikringiz. Jamoatchilik nazoratida fikrimiz, kelgusida bunday vaziyatlarni kelib chiqmasligi uchun har bir mahallada mahalla raisi bo'ladi, profilaktika inspektori bo'ladi hamda shu oilani yarashtiruv komissiyasi bo'ladi. Shuning uchun bunday tajovuzkorliklarni oldini olish maqsadida vaqtida shu xodimlar, mas'ul xodimlar shu qaysi oilada muammo kelib chiqayotgan bo'lsa, shu oilaga vaqtida o'zlari borib, faqat telefonda siyozga chiqmasdan kelgusida bunday qilinayotgan xatti-harakatlari qanday oqibatlarga, qanday javobgarliklarga olib kelishi mumkinligini profilaktika inspektori ham yaxshilab tushuntirib o'qitirishi kerak. Keyin yarashtiruv komissiyasi, o'sha xotin-qizlar qo'mitasi ham ayol kishini shu erga bo'lgan munosabatlarini to'g'irlab, qanday yondashishni, u baribir yosh katta ayol bo'ladi u yerda xodim. O'sha ham shu yosh kelinchaklarimizga to'g'ri tushuntirish kerak. Keyin mahalla raisi mahallaning otasi bo'lgandan keyin bu ishda birinchi o'rinda kuchli nazoratchi bo'lish kerak. Yaxshi. Mana yarashtiruv komissiyalari haqida konkretroq gapirdingiz. Siz ularning ishini, hozirga olib borayotgan ishini faqat Xorazmda emas, masalan, butun O'zbekistonda olib borayotgan ishlarini samaradorligiga qanday baho bergan bo'lardingiz? Samaradorligi sus, chunki ular men o'zim guvohi bo'lyapman. Agar qaysi mahallada bo'lmasin, bir oilada mojaro kelib chiqadigan bo'lsa, shu darhol shu yerga yetib borib, o'z vaqtida ikkalasini bir joyga olib kelib uchrashtirib, muammoni hal qilishni o'rniga, aksincha ularni iloji yo'q yarashtirishni deb turib, shundan xulosa berib o'tirishdi. Xo'p, rahmat sizga. Huquqshunoslarimizga yuzlanamiz. Nimaga? Chunki biz hozir muammoni bugun hal qilish haqida gapiryapmiz. Muammoni kelajakda kamaytirish haqida sizlar fikringlar. Huquqshunoslar, o'zingizlarni mutaxassis sifatida fikringlarni bersangiz, marhamat. Hozir haqiqatda tan olish kerak, gender tengligi bizlarda umuman past darajada desa bo'ladi. Sababi bu ayol bilan erkakning nesi, bu bizning mentalitetimizga singib ketganda, ayol baribir erkakdan o'zini past his qiladi, u ongi shunday rivojlangan. Endi bu narsani hozir ayollarimizning huquqiy ongi yetarli emas deb baholadi. Endi hozirgi vaqtda 21 asrda texnologiyalar rivojlangan vaqtida bu huquqiy ongi past deb baholab bo'lmaydi. Uni hammasi biladi o'zining huquqini, shu urg'ani natura ekanligini. Lekin yo aytganimizdek, ularning ongi shunday rivojlangan, mentalitetimiz shundayda, erga baribir bo'ysunish kerak, ota-onasi bolalarini o'rgatadi. Sen chidash kerak, chidash kerak, uyga qaytib kelsang kirgizmayman deydi, otasi aytadi, shaqa ketding, shaqa bugun bo'z deydi. Endi bu yerda aytilganday, mahallaning rolini kuchaytirish kerak. Bu o'zi hech qachon u ayol ko'chaga chiqib aytmaydi. 99% ayol, men erim shunday ham zo'ravonlik qilib turibdi, zo'ravonlikka uchrab turibman deb hech qachon aytmaydi. Buning uchun mahallaning rolini kuchaytirish kerak. Mahalla haqiqatda o'rganish kerak, har bir oilani, shu oilada bo'lib turgan narsani biladi. 100% yoki masalan 50% biladi shu mahallada yashayotganlar. Hozir mana misol uchun psixologlar mahallada, bironta mahallada psixolog yo'q. Shu bola masalasi bo'yicha, er xotin oila masalasi bo'yicha psixologlarni ko'p yetish kerak, shu yerga joriy qilish kerak oilalar bilan ishlayotgan. Ya'ni shunday vaqtda jamiyat mentalitet shunday deb o'zgartiriladi-da. U birdan hech qachon baribir aytganingizdek birdan o'zgarib qolmaydi, birdan gender tengligi ta'minlanib qolmaydi. Buning uchun negizdan boshlash kerak-da. Negizdan boshlashimiz kerak va asosiy maqsadimiz, demak, kelajakda bunday muammolar O'zbekistonda bo'lmasligi kerak. Demak, bizga ko'rsatuvimiz ma'lumcha yakuniy qismiga yaqinlashyapmiz, chunki vaqt ham ko'p qolgani yo'q. Jivoy efir bilasizlar, baribir hozir boramiz siz oldingizga. Jivoy efir, ya'ni jonli efirni u nima deydi? Vaqt o'zi oliy hakam deyishadi, hamma ko'rsatuvlar oxirida shu gap aytiladi. Nima uchundir? Oliy hakam haqiqatan ham vaqt, lekin bu muammoga ko'z yummasligimiz kerak va iloji boricha bunday voqealarni mana shu bugun sizlar bilan birgalikda muhokama qilingan o'sha pitnak voqeasi, ya'ni Quronboy bilan Saramjonlarning oilasidagidek voqealar kamroq bo'lishini yoki umuman bo'lmasligiga birgalikda erishishimiz kerak. Yakuniy xulosa sifatida jurnalistlarimiz so'z so'rashyapti. Marhamat, ularga so'z beramiz. Eshitamiz. Ushbu holatlardan kelib chiqadigan bo'lsak, bir nima demoqchiman. Birinchi navbatda ayb
barchamizda o'zimizda aslida. Biz ya'ni qonunlarni o'rganmadik. Hech bo'lmaganda har bir O'zbekiston Respublikasi fuqarosi konstitutsiyani bilishi kerak. Qarang, to'y qilyapmiz. Bolalarni 20 yoshga yetmasdan turib biz uylantiryapmiz, kimnidir turmushga beryapmiz. U paytda mahalladan so'ramayapmiz. Keyin bularni to'yini qilib bo'lgandan keyin, oradan 1 yil o'tgandan keyin kelishmovchilik kelib chiqsa, mahallani ayblayapmiz qarang. Lekin biz boshida unga e'tibor bermadik. Biz nima qildik? Yillar davomida serial ko'rdik, turk serial ko'rdik, koreya serial ko'rdik, o'zimizga qiziqmadik. Ya'ni insonning hayoti musulmonniki Qur'on bilan bag'ishlangan bo'lsa, bu respublikada konstitutsiya bor. Shu konstitutsiyaga amal qilib har bir fuqaro o'sha yosh nisbatini, keyin insonning o'zining haq-huquqlarini to'g'ri tushuntirib anglatganida farzandlarga men o'ylaymanki, mahallani ham aralashish kerak yo'q, huquq organlarini ham aralashish kerak yo'q. Har bir oila o'zini yo'lini topib ketgan bo'lar, mening fikrim shu. Xo'p, tushunarli. Demak, biz birgalikda asosiy xulosa shunday bo'lyaptiki, baribir ham biz jurnalist bo'lamizmi, bloger bo'lamizmi, jamoatchilik vakillarimizmi, sud sohasida ishlayotgan akaxonlarimiz bo'ladilarmi? Demak, hammamizning niyatimiz bir. O'zbekistonda demak, o'sha domashni nasiliya yoki gender tengligini ta'minlashga e'tibor qaratishimiz kerak va imkon darajasida bu sohada biz har doim fikr almashimiz kerak, ya'ni faqat bitta talk show doirasida bu muammo qolib ketishi kerak emas. Bugungi ko'rsatuvimizda qatnashganingizlar uchun rahmat. Vaqt ajratib kelganingizlar uchun minnatdorchilik bildiramiz. Rejissyorlarimizga ham rahmat. Rejissyorlarimiz mana Shohruxbek orqada o'tiribdilar. Chiroq ustalariga ham rahmat deymiz. Orqada u ana yuribdi. Va kimdadir agar fikrlar bo'lsa, eshikka tayyormiz. Agar fikr bo'lmasa, yana bir marta tashakkurlarimizni aytamiz. Chunki har bir guruh menimcha faol qatnashdi bugungi sessiyamizda ham. Biz oldingi treninglarda, masalan, Samarqandda bo'lib o'tgan, Farg'onada bo'lib o'tgan sessiyalarimizda biz blogerlar ishi haqida gaplashgandik, lekin bugun bu mavzuni o'zgartirdik. Ya'ni uni birinchi marta genderlar aspektida ko'rib chiqdik va o'ylaymanki, biz qaysir ma'noda o'sha o'zimiz oldimizga qo'ygan maqsadga erishdik. Men so'z navbatini Asak Zamchiga beraman, marhamat. Hurmatli do'stlar, endi meni fikrimcha joylarimizga joylashamiz. Ha, joylarimizga joylashamiz. Faqat qog'oz